Inshaalloh darsimizga xush kelibsizlar. Xo'p, o'quv kursimiz Telekom o'quv kursimiz edi. Sizlarga mana dasturi, blender dasturini o'rgatishni davom etamiz. Xo'p, ko'rib turgan bo'lsanglar, bu safargi darsimizda biz sizlar bilan mana bu topologiya, ya'ni aynan mebel sohasidagi ko'rib turganingizdek kojani topologiyasi haqida gapirishmoqchimiz. Ya'ni bu narsalar qanaqa qilib bu dasturda yasaladi. Ko'rib turganingizdek bu jismlar ma'lum bir imkoniyat orqali osongina yasalgan. Bu yerda hozir sizlarga 6 xil mebelli ko'pincha mebelda ko'riladigan mana shu topologiyani yasab ko'rsatishga harakat qilamiz inshaalloh. Xo'p. Dasturda shunaqa qulay imkoniyati borki, masalan, biron bir mebel yasashni istasangiz, biron bir o'sha jismni agar yasashni ixtiyor qiladigan bo'lsangiz, sochilsin. Masalan, biron bir shu jism agar yasaydigan bo'lsangiz, avvalambor uni o'zi qanday yasaladi. Dasturga mana misol uchun jism tashasiz. Jismga birinchidan unga segment qo'shishimiz kerak bo'ladi. Mishkani 10 tugmachasini bosib, subdivide qilamiz. Masalan, bunga yana bitta segment qo'shiladi yoki shu segment o'zidan qisqa bo'ladi. Misol uchun birinchi yo'li agar mana shu jism o'zini misol uchun 4 ta tomonni tanlab Ctrl B knopkasini bosib V klavishasini bossa va mana shu klavishni bosgandan keyin misol uchun shu turishida uchni bosib, ya'ni mana bu segmentlarini pastga tushirib ya'ni extrude komandasini beribdi. Extrude komandasini berib pastga tushirib mana bu qismlarni o'chirib tashlab, chunki bu o'chirib tashlashdan maqsad shuki, bu keyinchalik yonidagilarni ulaganda qo'shib yuborish uchun. So'ng bu qismlarini misol uchun aynan shu qismlarini yo qaytadan ekstrude qilib yoki insert berib keyin ekstrude qilish. Kelimiz ham naqlilu. Biz ham insert tashimizda yuzani o'zini biroz ko'tarib qo'yamiz. Endi agar qachonki biz bunga anaqa bersa, bir turbosmizga o'xshagan narsa, yumshatib beradigan narsa bersa, subdivision surface. Albatta buni garaj klavishasi Ctrl da turadi, ya'ni Ctrl 1 2. Va mishkan tomonda bosib, shade smooth bosib, ko'rib turganingizdek, bu o'sha mebelni eslatadigan bir narsa hosil bo'ldi. Endi biz bunga agar ko'paytiradigan bo'lsa, ketma-ketlikni o'zgartiramiz. Bu bundan keyin turishi kerak. Merge, ya'ni ulab yuborish yoqadigan bo'lsa, undaqa ko'payib ketadi. Вот. И tushunarli, nechta qo'shilsa, o'shancha bitta mebel hosil bo'ladi. Bu birinchi yo'l. Bitta qo'shamiz, ketma-ketlikni o'zgartiramiz. Bu merge. Вот. И tushunarli, ko'paytirsa, ko'payib ketadi. Birinchi, bu ko'rib turganingiz bu birinchi sal biroz murakkabroq yo'li. Lekin eng asosi, men tushungan bo'lsanglar, eng oddiygina poligondan yasaladi. Keyingisi bu biroz murakkablashamiz. Subdivide qo'shamiz. Yana bir marta qo'shamiz. Endi masalan shu subdivide o'zida, ya'ni bitta qo'shilib. Masalan, mana shu nuqtadan mana shu nuqtagacha mana shu hammasini tanlaymiz misol uchun. Endi buni tez tanlasa bo'ladi. Shift Ctrl knopkasini bosib turib, oxirini tanlasa, o'zi tanlab beradi. Endi selectdan checker desak tanlaymiz masalan. Endi bularning orasini chiziq bilan ulab olishimiz kerak. Shuning uchun vertexga kirib, connect vertex pairs bosamiz, u ulab beradi. Bunda xuddi shu ish, Ctrl B ni bosamiz. Endi V klavishasini bossa, bizga nuqtalarning o'zini dumaloq qilib beradi. Uchni bosamiz va mana shu dumaloqlarni o'zini pastga tushiramiz. Extrude qilamiz. Insert knopkasini bosamiz, I harfidan. Istasak buni extrude qilib chiqarib qo'ysak ham bo'ladi. Qachonki biz bunga Ctrl 1 2 bersak, bizga bunaqa nimada mebellar, ko'proq mebeldagi bo'ladigan o'sha topologiyasini eslatadi. Ko'rib turganingizdek bu yerda katta ish qilingan, oddiygina shuni kerakli joyga bosildi, natijada bunaqa narsa paydo bo'ldi. Keyin qulay tomoni yana tushundan keyin to'xta, yana bitta mebel ko'rinishini yasaylik, keyin o'tamiz boshqasiga. Subdivide, yana bitta subdivide,
Endi bunga poke face beramiz. Yana bitta poke face. Endi birra bosamizda biz masalan bitta nuqtani tanlaymiz. Shift G klavishasini bosib, bu o'zini select simularini tanlab beradi. Amount of adjacent face tanlaymiz. Shunga o'xshagan, aynan shunga o'xshagan, aynan mana shunaqa o'rtada bo'lgan nuqtalarni tanlaydi. G harfini bosib pastga tushiramiz. Ctrl B ni bosamiz. Bu Ctrl B bizda bevel qiladi. V klavishasini bosib faqatgina nuqtaga ta'sir qiladi. Nuqtalarni o'zini ochib beradi. Extrude pastga E harfini bosib, I harfini bosamiz ichkariga qaytarib chiqarish uchun. Misol uchun buni chiqarib qo'ysak ham bo'ladi oddiy, extrude qilmagan holda. Istasa extrude qilsak ham bo'ladi. Endi bunga shu Ctrl B2 ni bosib, bizda bunaqa nimada mebel eslatadigan bir narsa hosil bo'lib turibdi. Endi sizlarga qiziq narsasini ko'rsatishni boshlayman. Misol uchun sizlarda biron bir jismda, misol uchun bir qanaqadir bir yuzi bor, misol uchun mebel bilan to'ldirish kerak bir mana shu. Masalan, mana shu stenka. Tigi bilan qo'shib qanaqa qilsa bo'ladi. Birinchidan bunga Ctrl R berib, stop bo'lmas. Ctrl mana R ni berib, poligon qo'shiladi. Kerak ruchna qilaylik shu narsani. Ctrl R ni bosamiz. Mishkani o'rtasini aylantiramiz. Qiziq joyi shundaki, bunda mishkani o'rtasini aylantirish bilan mana shu segment qo'shsa bo'ladi. Misol segment qo'shamiz. Bunga xuddi shuncha qo'shamiz. Pastiga ham alohida qo'shamiz. Masalan. Endi hammasini tanlaymiz. 3 bosib, ya'ni yuzani tanlab, A harfini bosamizda. Mishkan o'ng tugmachasini bosib, poke face tanlaymiz. Yana bitta poke face tanlaymiz, mishkan o'ng tomonda bosib. Bu narsa chiqadi faqatgina 3 ta, ya'ni yuzida. Poke face. Birra bosamiz. Endi xuddi hozir qilgan ishimiz. Bitta nuqtani tanlaymiz, Shift G, amount adjust face. Bu yerda hozir alohida qilamiz, chunki mana botonni ajratib turamiz. Ctrl knopkasini bosib turgan holda botonni tanlaymiz va o't o'chadi. Endi buni G X o'qi bo'yicha ichkariga olib kiramiz. Endi botni tanlaymiz. Endi botni ham Shift G amount adjust faces botni o'chirib turamiz. Qaranglar, botni hozir qanaqa qilib ham o'chirsa bo'ladi. Hozir men misol uchun bundan o'chirsam to'liq o'chmaydi. Чтобы o'chish uchun orqasidagi jism bizdan ko'zda ko'rinishi kerak. Uning uchun mana buni yoqish kerak. Yoqamiz X-ray, endi Ctrl knopkasini bosib o'chirsa, bo'ldi, o'chadi. Endi G Z o'qib pastga. Endi esa yana qaytadan Shift G, чтобы endi hammasini tanlash uchun tanlaymiz. Ctrl B, V harfini bosamiz. Orasida ochiladi. Buni qiziq joyi takamida Alt knopkasi bilan birga E harfini bossa, bizda extrude panel ochiladi. Nimani extrude panel? Polni extrude qilib ochiladi. Masalan, bizga bu yerda kerak bo'ladigan, misol uchun individual face tanlaymiz va bunda ozgina shift knopkasini bosib turib, to'g'rilasa sekinroq yuradi. Qo'yib yuborsa tez ketib qoladi. Shuning uchun shift knopkasini bosib turib kirgizamiz. Endi I harfini bosamiz. Masalan, bunda keling bitta extrude qilib ko'raylik, nima bo'lar ekan. Extrude qilib chiqaramiz. Okey, endi Ctrl 1 yo 2. Tushunarli, son qanchalik katta bo'lsa, shunchalik ko'p yumshaydi, shunchalik ko'p kamtar hosildiradi. Marhamat, men ko'rib turganingizdek, mebelni, ko'proq mebelni eslatadigan bir narsa hosil bo'lib turibdi. Xo'p. Keyingisi, endi biz boshqacha yo'l bilan boramiz endi. Boshqacha yo'l bilan subdivide qilamiz, yana bitta subdivide. Endi bunga poke face beramizda. Endi shu yerda poke face bergandan keyin 3 stop quads. Alt J klavishasini bosgan holda tushunarli, hozir bu turgan poligonni yonma-chap turgan poligonga o'zgartirildi. Shu turgan holada poke face beriladi. Yana bitta poke face tanlaymiz. Ctrl Shift G amount G bilan pastga bosamiz, Ctrl B, V harfini bosamiz, ko'taramiz, extrude, insert, istasangiz extrude qilib chiqarib qo'ying, istasangiz extrude qilmasdan prosta oddiy yurg'izib chiqarib qo'ying. Ctrl 1 yo 2. Mana shu. Hop, endi bu narsani biron bir jismni qo'llaydigan bo'lsa, masalan uchun men pufik yasoqchiman. Pufikda qanaqa bir narsa qilsa bo'ladi? Masalan, bitta keling, bitta to'rtburchakni misolda ko'raylik. To'rtburchakni tanlaymiz. Unga xuddi shu subdivide
ko'rasiz, mana hozir chiqmadi. Nega? Chunki bizda 1 da turamiz, nuqtada 3 ga o'tamiz. 3 ga degani 100 ga o'tamiz. Mishkon tomoni poker face 309 ketdi, yana bitta poker face, yana bitta poker face. Shundan bunaqa bo'ldi. Endi buni mana bu qirradagi, aynan qirradagi bunisini tanlaymiz. Shift G amount. Вот, bu qirradagini tanlab beradi. No, ati qirrani tanlashimiz shart emas. 100 ni tanlasa bo'ladi. 100 ni shuni tanlaymiz-da. Endi bu yerda scale qilamiz. Просто scale ichkariga olib kiramiz. Qancha juda ko'p kirib ketib qolsa, juda xunuk narsa bo'lib qoladi lekin. Biroz olib kiramiz. Ctrl B, V klavishasi, Alt E ichkariga olib kiramiz. Insert bu yerda chiqarib qo'yamiz. Bu yerda konkretniy ekstrud tashqariga qilinadi. Endi Ctrl B 2 ni bosib bir ikkini bosadigan bo'lsa, bizda bunaqa mebel esladigan bir jism paydo bo'lib turibdi. Endi aynan pufikga keladigan bo'lsa, keyin pufikga qolaylik. Xo'p, keling. Avvalida bir yasilib. Tak, men bunga Ctrl 2 ni berib yumshatdim. Ctrl-larni beraman. Bir pufikga to shu ko'rinishini olmagunga qadar, masalan, mana shu deylik. Misol tayyorlasdim. Endi buni model ko'rinishida qotirish kerak. Qotirish uchun obyektga kiramiz. Convert to mesh from geometry text. Taba bo'lsa, ko'rib turganingizdek, bu o'sha bizda bunaqa bo'ldi. Полный modelga aylandi. Xuddi shu ish qaytariladi. Kiramiz, poker face, masalan, yana bitta poker face bo'ldi. Shu yerda endi Ctrl mana bu nuqtani tanlaymiz. Bittasini o'rtasini Ctrl Shift G tanlaymiz. Hamma yog'idan kirdi. Hamma yog'ini X просто scale ichkariga kirgizamiz, tiqamiz. Ctrl B, V harfi. Endi bu hozir ko'rayotganingiz bu bitta yo'llardan bir uslublardan bir uslub. Sababi 2 ga 1 qo'shsa, 2 ga 1 qo'shsak ham o'sha javob, 1 ga 2 ni qo'shsak ham o'sha javob. Вот, mana marhamat, pufik bir oson bir yo'l bilan yasaldi maşallah. Вот. Davom etamiz. Yana bir variantini yasab ko'raylik. Misol uchun, masalan, bunda ham anaqasi bo'ladi. Poker face misol uchun bir necha barobar bersak, juda ko'p emas, bir necha barobar berilsa, misol uchun ko'zga yoqimli narsani yasab ko'rsatib beradi. Misol uchun shu yerda boshqacharoq qanaqa bir chetlarda chizuvlari bor. Bir o'sha jismni hozir yasab ko'rsatish kerak. Вот, именно marhamat, bu уже более такой строгий мебель naqasi bo'ldi. Вот. В общем, ko'rayotganingizdek, dasturiy imkoniyati bu narsalarga juda bisyor. Unda bir bitta jism, misol uchun bitta jism bitta yasa, skulptinga o't, dintaponi yo'q, bittalar mehr beramiz. Quvvatar masti tez eng kerak narsasi tez qilinadi bo'ldi. Skulpting ham kerak emas bo'lib qoladi. Вот. Rosti nimada? Albatta ishlayotgan paytda idealniroq narsasini qilinsa bo'ldi, xolos. Bu yerda shu mana ko'rib turganingizdek, har bitta poligon misol uchun bittasi bo'lsa, mana bu oldi turgan jism o'shani anaqasidan yasalgan. Agar bittasini tab bosib kiradigan bo'lsa, ko'rib turganingizdek, ideal, oddiygina poligon kerak joylari eksport qilingan, kerak joy shuni orqasidan ko'rib turganingizdek jism ko'zga quvontiradigan jism yasalib turibdi. Lekin bitta narsani aytib o'tish joiz. Misol uchun sizga qanaqadir bir notekisligiga bir mana shu narsani qilish kerak bo'lsa, xohlagan notekisligingizni misol uchun modelni yasangiz. Masalan, yasalmoq. Misol uchun bu yoqqa vashani любой ko'rinish doqchimanda. Masalan, shu mamtga bo'la qolsin. Segment berasiz. Segment beriladi. Tam yoqqa tushunarli. Shu segment berib chiqasizda, shu segment berayotgan segmentingiz to'g'ri berishingizga qarab, mana shu yerdagi jismlar yo paydo bo'ladi, yo paydo bo'lmaydi. Yoki yo o'xshaydi, yo o'xshamaydi. Poker face, yana bitta poker face, yana bitta poker face. Birra bosamiz. Jismimiz masalan tanlaymiz. Amount, masalan, ichida tanlasak ham bo'ladi yoki tashqarisida ismi.
Ajratamiz. Chiqib ketayotganlarini takamni oldi ko'rinishga o'taylik. Mana bu tili takamni yoqib ekan. Mana bu tilni kerak emas. O'chirib turamiz bilan. Pastdagini ham o'chirib tursak ham bo'lar ekan. Endi bularni pastga tortamiz. Pastga tortamiz. Kuchli qattiq torta olmaymiz, nomiga tortiladi. Qattiq torta olsa tushunarli, o'sha yomon, yaxshi narsa emas, yomon narsa qoladi. Tak bu keyinchalik Ctrl bilan bosamiz. Hozir mana keyingisiga navbat. Ctrl-cha, tak bu oldi ko'rinishga o'tamiz. Yashilni bosamiz, Ctrl bosib o'chiramiz. Buni ham o'chirib olamiz. Bizga mana o'zi kerak. Stop. Nima ko'rdinglar? Noto'g'ri ketmam. Yo'q, o'chirib qo'ygan ekanmiz. Tak boshqatdan qilamiz. Okey, endi kirgizamiz. Ketdi, qaytariladi. Kiramiz, Ctrl-cha, amount hamma yoqdan ketdi. Bu yerdan hamma yoqdan o'chirib chiqamiz. Bu ham kerak emas. Taki, bunday qo'ysam, mana bu ham kerak emas. Endi buni olib kiramiz. Sog'lab kiramiz. Ctrl-J ni bosamiz. Hamma yoqdan tanlaymiz. Shift-J ni to'g'ri bosamiz. Hamma yoqdan tanlaymiz. Ctrl-B V klavishasi chiqadi. Extrude kirgizamiz. Insert ozgina olib kiramiz ichiga. Bu yerdan yana extrude chiqaramiz. Ctrl-1 yo 2 qancha ko'p Ctrl o'sha raqam bo'lsa, shunchalik ko'p yumshaydi, shunchalik ko'p kompyuter qotiradi. Tushunarli, biroz kutiladi bu narsa bunga qadar. Ctrl 2 ni bosib qolamiz. Вот, mana marhamat, o'sha berilgan nastroyka bo'yicha o'tdan yumshatib nimadir yasab berdi. Вот. Ikkiga bitta aytib o'tish joiz bo'lgan narsa shuki, jismda-chi mana bularning ko'pligi, kamligi boshida segment qo'shayotganingizga qarab bo'ladi. Вот. Agar boshida qo'shayotgan paytingiz o'zida agar hammasi yaxshi bo'lsa, tushunarli yaxshi bo'lib ketaveradi. Agar unday bo'lmasa, bir-biriga o'xshash bo'lmaydi. Mana shu narsani sizlarning e'tiborga havola qilishga maqsadga muvofiq bo'ldi, foydali bo'ldi degan umidamiz.